rossiyani novosibirskidan keldiri angus besh oltita grienford bor ediz va undan tashqari nechi bosh o'ttiz besh bosh dedigizmi iz bosh o'ttiz beh bos xunajian bor a holatida ham bir qator ko'rsatib o'tib ketamiz sal bah'roqqo qoshib turing to'rt oylik besh oylik olti oylik a yetti sakkiz oyliklari ham bor bor ichida yetti sakkiz oyliklari ham bor sizlarga endi boqmoqchi bo'lganlarga mana bunday anguslar keldi assalomu alaykum sardor uz kanali hurmatli tomoshabinlar sizlar bilan men islomov sardor bugun biz andijon viloyati qo'rg'ontepa tumani qorasuv shahriga keldik va bu yerga mana rossiyani novosibirskdan kelgan buqalar yetmish bosh angus va mana bunday buqalarimiz bor hozir qizilton chichqone mana buni qarang baquvvatli buqalarni jonivorlarni juda chiroylilari keldi hozir bularni narxlari haqida aytib o'tib ketamiz va undan tashqari mobodo zotga boqaman desangiz ham xunojinlar bor hozir ularni ko'rsatib o'tamiz vaqa Hajjonova. maza hozir bularni e, kilogramlarda va naq pullarda savdolarini nechi pullanligini oyog'iga aytib o'tamiz ular haqida to'liq tanishasiz mabodo qiziqadigan bo'lsangiz yana kelar ekan hali bemalol kelib ko'rib o'zingiz olishingiz mumkin bo'ladi lokatsiyalar tashlab berishadi to'g'ri fermaga kelasiz bemalol olishingiz mumkin qani bo'lmasa biz videoni boshlaymiz layk like, bosib qo'yasizlar bizdan uzoqlashmanglar Bu qolaman deganlarga e, ishonchli birinchi qo'ldan mana o'zlaring olishlaring mumkin bo'ladi mana hozir buqalarni endi tashqariga chiqardik mana endi haqiqiysiga ko'rinadi bu yerda e, hoja hozir nechi bosh yetmish bosh aka yetmish bosh buqalarimiz hozir sizlarga ko'rsatib o'tamiz demak e, bularda endi yetmish boshni novosibirskdan keldi dedingiz hmm, rossiyani novosibirskdan keldi ushbu buqalar mana qizillari bor hop bu yerda mana sichqon etlari bor ko'pchilik qiziqadigan et yuqa deb qo'yishadi zo'r semiradi deb qo'yishadi ana shulardan bor qolganlari angus besh oltita grienford bor ediz grien forti bor qizillardan ham ko'p so'raganlar ko'p edi mana va undan tashqari nechchi bosh o'ttiz besh bosh dedizmi oo'ttiz besh bosh xunojin ham bor xunojinlar bor mol qilib olaman deganlarga haqiqiy qochmagana ular a yo'q qochmagan qochmagan yosh xunojinlardan qiziqqanlar bo'lsa mana olishingiz mumkin nechi kilodan boshlab nechi kilogacha bular ular 450 yuz kiloliklari bor to'rtta beshta qolgani to'rt yuz ellik to'rt yuz oltmish besh yuz olti bor aka 600 gachasi bor demak ogani to'rt yuz ellik standart o'rnagan standart o'rnagan orna mana orna hoji ukamizlar hozir mana narxlarini aytib beradilar oyoq boshiga nech puldan nech nicpülde. pulgacha aka endi biz mancha deb baland deb aytib olmaymiz Aha. xudo xohlasa zo'r qilib bo'ma narxi aytamiz o'n besh o'n olti millionliklari bor aha to'rtta beshta a qolgani o'n yetti milliondan yigirma uch milliongacha o'n yetti milliondan yigirma uch milliongauc milliongacha holatiga qarab qarab Hola Hola tanlab aytilgan narxdan o'tib beramiz o'tib beramiz aytilgan narxdan o'tib beriladi maqsadimiz sotish deyishyapti bemalol aloqaga chiqsangiz bo'ladi xudo xohlasa mana kichkinalaridan byo сразу yemga tashayman deydigan bo'lsangiz yemga tashlaydiganlaridan bular o'sha e, bir yoshardan bir yarim yashargacha bir yasharli va полторашка deb qo'yiladi полторашкаlaridan mana bemalol olib e, srazi yemga tashlasangiz ham bo'ladi zagonda xohlasangiz mana kichkinalarini ozgina yetalasangiz ham bo'ladi e, kilogramlarda gaplashamiz desakchi hoji aka kilogrammlarida qirq besh mingdan deyapmiz bundan ham o'tib erami o'tib beramiz o'tib beramiz o'zbekchilik bizda aytilgan narxdan keyin yana ozgina savdolashiladi kelishinadi bularni yeb ichishi va ukollari bo'lgan bo'lgan hamma yoq ukollari bo'lgan mana o'zi doktor akamiz ham shu yerdalar o'zlari mana shui mollarni nazoratda qilib turibdilar keling aka vet vrachimiz vet vrachimiz assalomu alaykum ismingiz nima aka boburjon boburjon akamizlar qorasuvdan bo'lasiza qorasuvdan bo'ladilar mana shu mollarni misol uchun yo'lda keladi baribir misol uchun u yer bu yer shilingan yoki har xil holatlar bo'ladigan bo'lsa yashur pshu hamma yoqqa mana vaksinalar qilingan ekan molni holati zo'r xudo xohlasa mollar holati zo'r mana ko'rishlaring mumkin dikinglab yuribdi yeb ichishlarini hozir mana videoni davomida qo'yib o'tib ketamiz ishtaha i̇şte vatata kara hop bu yerda mikmauuslardan ham bor ko'pchilik mana mikmaus juda zo'r semiryapti effekt zo'r oldim deganlar ko'p shuning uchun e, bularni mana yurgan holatida ham bir qator ko'rsatib o'tib ketamiz sal bahroqqo och burin mana shu ydan o'tib ketishsinda mana bularni voymanbuni qarang salloqlanib yuradida yurganda ham borku dikkanglab olib ajoyibda a keyin xoja nechi pul qilib beramiz optim olganlarga ana shu yetmish boshni shunday bir ko'tarsiga olaman desalar xudo xohlasa o'rtacha kelishamizmi kelishavamiz aka aha yigirma oh. milliondan o'tib beramiz o'tib berasizlar o'tib beramiz yigirma milliondan o'tib beramiz deyishyapti mana aloqaga chiqadigan bo'lsangiz uyog'ini xudo xohlasa molni e, kelganda ko'r deydiyu haligi kelinni kelganda ko'r sepini ochganda ko'r xudo xohlasa buqalarni ham mana kelib ko'rganingizdan keyin ishonch hosil qilasiz haligi ba'zida videolarda ha, ko'rib qolsangiz katta buqa kichkina ko'rinadi kichkina buqa katta ko'rinib qoladi shuning uchun kelib bitta ko'z bilan ko'rsalaring maqsadga muvofiq bo'lardida va bularni bunday yurishini ko'rib lekin zo'r kelibdi состоянияsi o'zini yo'qotish lekin to'g'risi o'zi o'ziga yarasha muammolari bor o'shanda ham mana holatiga chotкi kelgan bu xola вообще zo'r <laughs> xudo xohlasa uyog'ini <laughs> bosing yuring haydang mana bunaqangi trendlarni endi yopamiz xudo xohlasa aloqaga chiqverasizlar mabodo da hozir davomida xunojinlarni ko'rsatamiz <laughs> navbatda endi xunojinlar mana ko'rishingiz mumkin ushbu xunojinlar hali bu buqaga qo'yilmagan bular hali yosh nechi oylik bular to'rt oylik besh oylik olti oylik ha yetti sakkiz oyliklari ham bor bor ichida yetti sakkiz oyliklari ham bor asosan подсос deb qo'yamiz olti oylik va o'shandan o'tganlarini bularni bemalol mol qilib olaman deganlarga jonivorlar yomon bo'ladida <laughs> bular bora xudo xohlasa qo'lga o'rgatib chotga qilib oladigan zagonda boqadigan bo'lsangiz ham zo'r bo'ladi bularni ichida ko'radigan bo'lsangiz mana qizil tonlar ko'pchilik ish qilvoz bularni o'ttiz besh bosh a o'ttiz besh nechi puldan aytamiz endi bularni o'n uch milliondan o'n besh milliongacha aytamiz o'n uch milliondan o'n besh milliongacha <laughs> <laughs> narxini aytamiz deyaptilar kelishilgan holatda bularni endi mol qilib olishga juda zo'r bo'ladi mana yani angustlarni endi emlasangiz ham bo'ladi xohlaganlarga kimdirlar misol uchun xunojin boqib zo'r foyda qiladi zo'r semiradi deyishadi shuning uchun xunojinni mana boqaman deganlarga xunojin variantda yani. kilogramga ham uch yuz ellik kilo bemalol mana uch yuz yetmish uch yuz sakson kiloni urib qo'yyapti ki. kan ves zo'r narxini optom olganlarga kelishtirib berasizmi kelishtirib beraman bonus narxi beramiz xudo xohlasa narxlarini kelishtirib четкий qilib beramiz deyishyapti kelib tanlavesizlar orasla, ko'raverasizlar mana